Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Mana Samarqand namozgohdagi obyektimizga kelganmiz. Bu obyektimizga ham dizaynskiy proyekt asosida chizdirilgan ekan, lekin uy egalarini talabiga binoan dizaynskiy qaramanglar, usta o'zlaring ham chiroyli qilib bir chiqarib beringlar deganlar. Ichkari hovlimizni boshlaganmiz. Hozir ichkarini ham ko'rsataman obrazlarni. Bunga hech qanaqa chizma bo'yicha ketmayapti, o'zimiz chiqaryapmiz fasollarni. Mana ichkariga terilgan joyimiz. Bu obyektimizda ham e'ronni sadaf toshdan terib beryapmiz. Ko'rib o'zlaringiz baho berasizlar. Obrazlarni qilib olganmiz. Yoqqan bo'lsa bitta like bosib